آیه قچان گچه شویشلن ویسخن آسسه اوندن کوره منه سیگه بیته کلن توپ قویدم بکسور بیام اولمپیاده ده یوتیوب کسی بیته تقویه میدمز بکسور؟ کلن بگن کچه که آش قلسز مه؟ نمدی سای جان اوزم آش قلمن دیمن یسز مه؟ یما کنیشنه سلطن خواری؟ بومیده بونی ertaga ish buyursam nokaut qilib qo'ymasin yana mani. Qachongacha umringiz oshxonada o'tadi, oyi? Menku mayli, chi deyman, lekin sizga srochno kelin kerak. Shahnozaxon, bu dishi yurist. Yurist? Siz qonun bo'yicha menga qattiq gapirishga haqqingiz yo'q. Qonun man tarafda. Kelin, men faqat tuzini kamroq sopsiz dedim, xolos. Isbotlanmagan gap tuhmat bo'ladi. Tuhmat uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-moddasiga asosan jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Oyijon, yo'q, bo'lmaydi. Buni kelin qilib qamalib ketmaylik. Bechora ona bu billarni oritib kir yuvadi. Shu ishlarni kelin qilish kerak emasmi? To'g'ri. Oyi, kelin topib qo'ydim. Ismi Shahnozaxon. Osiyo xalqaro universitetining topshiribdi. Hozir qabul boshlangan. Kontraktini ham hal to'laymizmi? Oyi, kontraktni arzon to'rga bo'lib to'lasak bo'lar ekan. Undan tashqari rektor stipendiyasi bor ekan, oyi. Qanaqa yo'nalishda o'qirkan? O'zi 20 ta yo'nalish bor yo'q. Bu ham eng zo'rini tanlagan iqtisod. Kelajakda bankda ishlaydi. Bankda ishlaydi. Oya qaryoncha necha marta ogohlantirdi, kreditlarni to'lama dedi. Bugun oyi oxirgi kun. Televizorlarni olib chiqib ketamiz. Tushundingizmi? Davay bolalar. Voy, bitta oilamiz-ku. Ishda qarindoshchilik bo'lmaydi. Ayo, bo'lmaydi. Sen topgan qizlaring umuman menga yoqmadi. Voy, ona. A yashaydigan manu, menga yoqsa bo'ldi-yu, ona. Bu kechda chol bo'lib uylanaman shekilli. Unisi bo'lmaydi, bunisi bo'lmaydi deb shu yoshga kirib qolman. Lekin rahmatli onamga siz yoqqan bo'lardingiz, Azizaxon. Hech ham yoqmadi. Yo'qot buni. Jahongir, men mashinani yuvib qo'yukam. Aka, yuvolmayman, hozir vaqtim yo'q. Nima? Yuvmayman? Vaqtim yo'q. Esingdan chiqib qoldimi? Yoshligingda ketingni yuvardim. Katta bola bo'lib qolding-da. Jahon aka, g'alati ish qildingiz lekin bitta akangiz bo'lsa, uzr so'rab qo'yay. To'g'ri aytasan. Aka, uzr so'rayman. Bo'ldi, hozir yuvib qo'yaman. Jahon, mana mushugimi mazasi bo'lmayapti. Doktorga borib kel. Yo'q, xola, o'zimni mazam bo'lmayapti. Doktorga borgani vaqtim yo'q. Endi katta bola bo'lib qolib, menga vaqtim yo'q deyapsanmi? Kichkinaligingda o'zim qaraganman seni. Ayang ketganda pampersingizni almashtirib qo'yganman. Xolingizlar-yu, g'alati gapirdingiz, uzr so'rab qo'yay. To'g'ri aytasan. Xola, uzr, hozir borib kelaman. Voy, Jahongir, tanidingmi meni? Yo, tanimadim. Katta bo'lib tanimay qoldingmi? Yoshligingda tagliklaringgacha almashtirib qo'yganmi? Suv o'tkazmaydigan, allergiya toshirmaydigan bebi bu pampirslarni taqib qo'ygan ekan mana, bog'chapeng bo'laman. Jahon aka, xafa bo'lmanglar, nima balo, yoshligingizda chiqib bo'lganmisiz? Bilasan, ertaga sinfdoshlar bilan choyxonamiz bor. Sinfdoshlar bilan choyxonamiz bir oyda o'zi bir martagina bo'ladi. Bunisiga kelarsan? He, bu safar ham bora olmaydigan bo'lib qoldim-da. Bolalarga o'zing to'g'ri tushuntirib tur. Kengisiga boraman, ishlar ko'payib ketdi-da. Ya, yana o'sha gap borim. Nima, xotiningdan qo'rqyapsanmi? Ha? Ruxsat so'rash kerakmi? Nima deganing-da? Nima, men xotinidan qo'rqadigan bola deb o'ylayapsan? Yo, nima, bir-ikki marta sendan ruxsat so'rab qo'ygan joyim bormi? Et? Adasi, o'z rostanamda, nimaga bormaysiz? Men har doim sizga aytaman, boring, boring deyman. Qarang, mana sinfdoshlaringiz ham uzilib qoldi. A, boring, bir marta ishingiz qochib ketmaydi-yu. Voy-voy, mana qara, sen kasal pasalmasmisan? Senga даже xotining ham ruxsat beryapti-yu. Qarochi, bolalarga qo'shilib choyxonaga borasanmi yo'qmi? Bora olmayman. Voy dada, cho'chib ketdimi? Ko'milib keling, keyin gaz olasiz. Aytdim, nima bu kamayib bo'lyapti dedim.
Akam uylandı. Endi menga yo'l ochildi. Ay jengere, ay jengere. Apa bodu yapma şay jengere. Qarşı etib olinglar. Dada, charchamadingizmi? Chiqim ko'payib ketdi. Qarzdor bo'lib ketdik. Menga qara, yomon charchadim. Endi keyingi to'yda niyat qilib qo'ydim, 10 yildan keyin qilaman. Ha? Yasha belayotganda. Bu meni gapim, yur. Ay jengere, ay jengere. Apa bodu yapma şay jengere. Xullas mashxonani spalniy qilyapman deb 1 oydan keyin to'yim. Pulini ham oldindan sanayman. Mebelni qancha tayyor qilib berasiz? Ga 15 kunlik kelib chiqib ketaman. Sen barakasini bersin-da, jonim. Ishondim lekin, tezroq qilib bering, tayyor qilib bering. Kulib yursan, kulib yerishadik. Aka 15 kundan keyin tayyor qilib beraman deb lafz beruvdinglar. 5 kundan keyin to'yim. Qani mebel, aka? Aka shokim, men mana shu ixtisosnikini qo'yamiz, aka. Lafz ertaga olib olamiz, 4 kishini. Voy! Hey! Qaçır, qaçır, qaçır! Mebel qani? Bugun mening to'yim bilyapsanmi? Uyga bugun kelin keladi. Aka, bizda larzi bor bolalarimiz, bugun bitirib beramiz. Bugun bitirib bera olmasang nima qilasan? Aka, bitmasa mana ikkita to'shak solib qo'yganmiz. Mana bugun to'yimda nastroyingni yomon tushiryapsan lekin. Brat, nastroyingni tushirmay, aka, nastroyingni ko'taramiz. Mister men o'xshatmay. Aka, kuni, aka, kuni. To'ydan keyin bitadi hammasi. To'ydan keyin kelasiz, cho'tki qilib qo'yamiz. Divanda mazza qilib keyin kelaymiz bilan. O'xshirmay istib bo'ldi. Mayqaro ikkita maynavoz. Agar bugun to'yim tugaguncha bitirmasalaring, mendan yaxshilik kutmalaring. Tushundingmi? O'zbek Asadbekmi bu? Mana to'y ham zo'r o'tdi. Mebel ham tayyor bo'ldi. Endi ana to'ydan keyin urf-odatlarga tezroq o'tsak bo'l. Yo, nima bo'ldi? Qas qarichi. Voy, aka, bitta mix qolib ketibdi. Kim aytdi bu? Siz? Men aytmas bu. Bu shanershant, men shanershant ishlatmayman. Kim bilan ko'rish kerak? Men sizni ishda desam, siz kimdirlar bilan ko'rish kerakmi? Kim? Gapirsa maylimi? Bilmayman gapingizni. Shanershantmi? Shans beradim odamga gapirayotganda? E? Men ayol Salih Şan sepa diyor. Ben kekarım diyor ki. Onun bile kucaklaşamam mı? Kucaklaşken de git. Badenge utadı mı? İşi kalansa kim kim? Sirkülasi oladı mı? Ha? Koladı mı baktı? Ay yok ay. Ay diyor şuna kadar işte etedin lan. Ha? Uzun padarge kıldı mı? Sakı seçim artık. Hep sen ne kadar aşkı vurmaya hemen arsak. Gittik. Uzun kolağımızı. Ay can, okat yemiş mi? Ay yok. Bugün hasaraya barıdım. Ükür gelin. Bitta shunaqangi o'tkir atir sepibdi, shu boshim og'rib qoldi. Sizga o'tkir atirlar yoqmaydimi? Voy, kelin, bilmaysizmi? Atirga allergiya ham bor. Shu paytgacha biror marta atir sepmaganman. Voy, voy. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.